Xushro'y xolaning uy yog'iga yaqinlashib, baldirab qolibdi deyishdi. Ko'rgani kirdik. Odamlarning gapida biroz mubolag'a bordek tuyuldi. Chunki xolaning hali beri xushi o'zida edi. Faqat ko'p yig'laydigan bo'lib qolganroq. Ozgina gaplashib o'tirdik. Ko'rpalari kirlanib ketibdi. Sochlari paxmaygan, yuziga kasallikdan keyin uchqular gullabdi. Xola yig'ladi. Yengi bilan ko'z yoshlarini artdi. Yosh meva qoldim. Falonchining keyingi tekkan eri bolalarini tasma bilan urarkan deysa, menikilarni urmasin debman. Qiynalib bo'lsa-yam, el yurtning to'y to'rkunida dasturxonchilik qilib, odamlarning issiqxonalarida ishlab, farroshlik qilib yurib shu bolalarimni boqdim. Essiz jonima. O'z tasalli bergan kishi bo'ldik. Tashqaridan mashina ovozi eshitilib, xolaning katta o'g'illari kelib qoldi. O'rnimizdan turib, hurmat va iltifot qilgan bo'ldik. Akamiz ostonadan kirmay, qo'llarida turgan parastamol dorisini shaqirlatib, onasining ko'rpasiga qarata otib berdi. Shuni iching, istimalamay yotasiz. Xola qaltiroq qo'llarini sekin duoga ochdilar. Iloyo olganing oltin bo'lsin. Xo'p, men ketdim unda. Majlisim bor. Qandoq yelib kelgan bo'lsa, o'g'il shundoq shamoldek ketdi. Xolaning qorni ochdi shekilli tamshanib qo'ydilar. Sekin g'imirlab, o'zimiz olib kelgan tugunni uy bekasidan so'radik. Xo'p, deb qaynonasiga eshittirgan kelin engashib quloqimizga pichirladi. Keyin kattasini qilaman deb qoladilar. O'zi ichlari hech yurmayapti. Kamroq yeng deyapmiz. O'rnimizdan qo'zg'aldik. Hamrohlarimiz sekin engashib, xolaning qaltiroq qo'llariga yirik pullardan qistira boshlashdi. Xola g'ijimlab-g'ijimlab pullarni ko'rpa qatlariga berkitdilar. Hali ana bu Melisa bolam keladi. Pul bersam, 3-4 kun g'iq etmay qaraydi-da, deb yasama jilmaydilar. Melisa bolam deganlari o'g'il bolaga o'xshaganroq qizna beralari ekan. Ketishimizda eshik oldida u ham bizga ro'para keldi. Uygacha miq etmay, hamma o'z xayollari bilan andarmon ketdik. 2 oylardan keyin Xushro'y xola vafot etdilar. Ta'ziyaga borish uchun yana eski hamrohlar to'plandik. Katta o'g'illarining uylaridan chiqarilarkan, deb qoldi kimdir. Ko'z oldimga o'zi ostonada turib, parastamolni shaqirlatib onasining ko'rpasi tomonga irg'itgan katta o'g'il keldi. O'zi joni qayerda uzilibdi, deb so'rab qoldi yana kimdir. Kichik o'g'ilnikida o'tib qoptilar. Lekin katta o'g'il kazo-kazolar keladi deb oxirgi lahzalarda ulgurib-ulgurmay uyiga olib ketibdi. Kichik o'g'ilning uyi sal ta'mirtalab ekanligiga shunaqa qilishayotgan emish. Havozalari daranglagan, pichirlagan ovoz ham gumburlab chiqadigan hashamatli uyga o'sha o'zimiz bilgan, otmagina yashab o'tgan beva xolamizni kuzatgani ta'ziyaga borib keldik. Hikoya tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat.